Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda kuzatib boruvchilar. Mana, xudo xolasa, bugun bozorga keldik, bozor kuni. Hop, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar? Sog'liqlar yaxshimi? Odiymisiniz, usta? Rahmat. Kiyim boshlarini o'zgartirib beribsiz-ku. Kiyim boshlari hozir русский лес toza filial ochdik-ku. Taxtakonda. Taxtakon bo'ldi endi, xudo xohlasa. Toza brendmi endi bu? Ha, Taxtakonda boraveradilar. Taxtani koni shu edi. Hozir ham bir videorolik aytib beramiz. Bizlar kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, yangi bo'lsangizlar, videolarga shu layk bosib, kommentariy yozib turinglar. Boliq bozori bir qator reklama aytamiz. Boliq, besh bozori. Baliq narxlarini tanishtiramiz. Ha, boliq. Metr oldik. Qaysi yurgan? Assalomu alaykum. Boliq necha aka? 30. 30 necha kilo chiqadi? 1 kilolikmi? Mana 1 kilolik boliq 30 ming so'mdan ekan, oq boliq. Oq boliq, ha? Maybosh. Savdangiz bersin. Assalomu alaykum. Halo, yaxshimisiz? Boliq necha so'm bo'libdi? 32 dan ekan oq boliq. 1 kilolik o'xshagan. 1 kilolik ekan. Kelaver. Boliq ham bo'libdi. Baliq bugun jonli o'tga o'xshaydi. Assalomu alaykum. Boliq necha so'm bo'ldi? Chechkalar. 5000 so'm. 5000 so'm bank kilosi. Yeri bormi bu? Ko'lkimi? 5000 so'mdan kilosi. Chechkalar. Kichkina kichkina chechkalar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Boliq necha so'm bo'ldi hali? Buni 40 ham sotdik, 35 berdi. 35 ming gech bozor, a? 2 kilolikmi, 1,5 1 kilodan? 2 kilo sal 2 kilolik oq boliq moy boshliq. Nering bolig'i bu? Chelakdek kelma, tilak kelma. Bobosi bolig'i. Buni o'zini 38 berdilar bolam. 35 sotib o'tiribsiz. Nechada masalan? Kelaverasizlar yana. Bolamiz yana kelaveradi. Arzon deb 35 ming so'm. Qachon yeb qoraman, 20 so'm berdi. O, yomon ketdi. Keyin kelyapti. Ey, polvonni bere gel, undan beraman. Toza vajdaga gidib bazaga beradi. 38 danmi? Ey, Kilolik. Taboychi. Rohatjon, ketma. 38 ming so'mdan ekan. Bitta oq boliq, bu sozon yo'qmi? Haro. Sozon yo'qmi? Bu yerda ham oq boliq. Ina bu yerda sozon bor. Sozon necha so'm bo'ldi sozon? 55 ming so'mdan. 1 kilodan katta o'xshaydi. Bir kilo chiqadi. 1,5 kilolik ekan. Zo'r. May bosh qancha so'm? 38 beraman dedi. Zo'r. Yuraver. Siz necha so'm bo'ldi? Xola, assalomu alaykum. 38 mi? Mana 38. Necha kilolik bu? Gelin kayın, gelin balıklara. Gelin, 2 kilolik. Bir 1 kilo 800. Benim soğudan hiç oldu. Ayrılma. Sağım oldu mu? Burada yani bizim inşallah diyeceksiniz. Issilar kam bo'ladi. Arzonladi yine 38 ming so'mdan 2 kilo. Sen balamdan. Axir video blogerimiz. İyi, blogerimiz ku. Assalomu alaykum. Boliq necha so'm bo'ldi? 38 ekan. Ben böyle bir kelgan. 2 kilolik Yana sal bir kam xil. 2 kilo chiqadi. Karp. Karpmi bu? Karp bu, ava kichkina kichkina chechkina. Assalomu alaykum. Ben qarindashim shunday chekmayman. Piyoz bilan oq boliqmi? Piyoz o'xshaydi, ha? Piyoz ha, Piyoz yerlashgan. Piyoz necha so'm ekan? 38. 38 ming so'm ekan. Zo'r. 38 dan ekan. Oq boliq. Necha so'm bo'ldi og'ani? 2,5 ming so'm. Молодец, ina. Arzonlatibsiz-ku. Arzon. Молодец. Yering noni. Bozorskimi? Yana maza bo'lib pishgan issiqqina bo'lib. Toza, he? Toza, ismi oz keldi. Заказ ham olaverasiz, доставка. Qazas bo'ylab. Sazars bo'ylab. Yetdi. 2,5 ming so'mdan yana. Buxan kanalda. Nomerlaringizni aytib qoldingiz. Nomerimizni aytib qoldim. 97 510 40 40. Neyden size kaç tane kamallar? Bizning kanalimiz Uz Trend TV. Obuna bo'lib qo'yaverasiz. Üç tren. Ava Uz Trend TV. Sog' bo'ling aka. Sog' bo'ling. Gerçi piyoz bozora girdik yine. Hozir narxlarni danishtirib beramiz bir pata. Arzonlab. Piyoz necha so'm ekan? 4dan ming. 4000 so'm. Sariq piyoz. Necha so'm ekan? Assalomu alaykum. Bu 7dan mi? Ha, bu 6dan mı? Ulam 7dan mı? Qizil ketishga 7, so'rasam 7. Bozorga tarvuz yapmiz. Tarvuzni. Tarvuz necha so'm bo'ldi? 25 ming so'm, arzonlabdi tarvuz. Dastavka bir arzonlayveradi. Kilosi 25 ming so'm. 67. 65 ming so'm bo'ldi. Erik ham chiqibdi. Assalomu alaykum. Erik necha so'm ekan va? 20 ming so'm mi? Nereye ki bu? Nereden yaptın? Sherik. Erik pişti mi ekan bu? O'zimiz mis erik mi? Peyvendi menge ya hasab. Yer pishadi erik ya. Ikkisidan bir qilmang vafos. 20 ming so'mdan, e? 18. 18 20 ming so'm. O'zi ko'p pishgan lekin yo'q. Onu veresiz dekan sıra. Rahmat, savdoni bo'laversin. Bodringiz 3 ming so'mmi? Pomidor ne? Pomidor, черный pomidor 6 ming so'm. Ha, 6 ming so'm, kichkina lekin. Kalam ne nechalangiz necha so'm bo'ldi? Bolgarskilar 300 so'm. 300 so'm. Karamlar 3 ming so'm pachkasi. Pachkasimi? Pomidor donasi ham 300 so'm. Bolgar burchingiz necha so'm bo'ldi? kilosi? 24. 24 danmi? 22. 24 22 ming so'm. Kelaverasiz. Nelchalar bor axang? Hava? Yana pomidor. Hozir tutamanmi ikkisi? Hava? Erik chiqdi yana. Assalomu alaykum. Necha so'm bo'ldi erik? 18'den. 18 dan ya. Necha? Nere erik bu? 5 mi? Şebek. Kerbek ekan ya. 20 ming so'mdanmi bular? Kattaroqlar. Bu 18 ming. Meydaroqlar. Toprakhan'a gelişten beren. Ko'proq mazasi zo'rmi? Zo'r. Yaxshi so'ramiz. Necha so'm bo'ldi gilos? 33 dan ming. Bu 35 dan, bu iriroq ekan bu. Bu ne? 25 dan. Bu necha so'm? Bu jamang bu? Necha so'm buni kilosi? 15 ming so'm mana bu. Mes nimang bu? Mes nimang bu? Mana shu o'talarimiz necha so'm bo'ldi? Aşağıda 18 bin so'm 17'den beremiz. 17 dan, e? Mandarinlar necha so'm? Mandarda 20 so'm. 20 15 bin so'm gülkeren, 25 bin so'm brokoli. Bolgarskilar necha so'm bo'ldi? Bolgar suyu 30 bin so'm. 30 ming so'm kilosi. Banan ne? Bana 22 bin so'm. 22. Chesnoq ham bor ekan. Чесногом bor. Toza chesnoq ekan. Necha so'm kilosi? 30 bin so'm. 30 ming so'm. Mana bu jinshinmi? Non? Imbir. Zanjabil o'zbekchasi. Ha. Necha desa bo'ladi bundan bu? Her kim har xil foydalanadi. Biri choy ichadi, biri yerdan og'zida tutgan ichadi. Chiqaradi. Necha so'm buni kilosi? Kilosi 60 ming so'mdan oladi. 60 ming so'm. Bu mes nimacha emas bu? Yo'q, men olib sotaman. Ha, biring keladi. Ko'p chesnoq. Rozmarin. Go'sht, steak, marinovka. Ha, mana bo'ldi. Marinovka solinadi. Mana 22 Yaxshi savdomiz bo'lsin. Assalomu alaykum. Молодец. Zo'rma ish, zo'rma. Necha bo'lib turibdi kun? 200-250 bo'lyapti. 200-250 mi? Молодец. Bosim jonlantirgan shu ishni. Instagramga qo'ying. Bormanlar. Banan necha so'm bo'ldi? 80 so'm. 80 mingdan. Yupqa bo'lsa. Ha, yupqa bo'lsa. Bular ne? Bular 90 ming so'm. 90. Bular ko'pacharlar. Ha. Eng qimmatidan eng arzoni necha so'mdan? Bular 45 ming so'm. 45 ming so'm. O'rtacha chaqiladi. Bular 60 dan. Bular Bu 60. sredniy. Ha, bo'ldi. O'rtacha. 60 Bu sarqatib qochadi. Bular 80, 100, 90, 100. 90 ming bo'ladi sarasi. Eng sarasi menga 90 ming. Bo'zlarimiz ne bu? Bo'zlarimiz 55 dan. 55 dan 55 ming so'm, 60 ming so'm, 70 ming so'm. 70. 75 ming so'm. Eng sarasi 75 ming so'm. Butun 75 ming so'm. Xurmalar, iyda xurmalarimiz necha so'm? Mana 28 ming so'm. 28 kilosi. Busi ne? Bu 35 ming so'm. Bu yog'langan, bu yog'lanmagan. Ha, farq shunda. Bo'ldi. Kishmishlaringiz necha so'm? Kishmishlaring bu yerda 3 xili bor. Daftarda 8 xil kishmish bor. O'f, 8 xil kishmish. Ha, 8 xil kishmishlar bor. Bular 60 dan. Bular 70 dan, bular 80 dan. 80 dan. 80 kishmish. Ina bu chaqilmagan g'o'zlaringiz necha so'm bu? Buni kilosi 45 so'm. Bu 45 ming. Bular 30 so'm. Bular 30 ming. Ha, buni necha arzon bu? Bu Xitoyda bo'lsa. Ha, mazasi yo'q, biroq mana endi. Bu o'zimizki bu. Bo'ldi, mazali. Bunda shundan tavsiya etasiz. Yemakka bo'lsa zo'r beradi, ha? Bir marta chaqiladi. Pistangiz necha so'm? Pistangiz 22 so'm. 22 ming chaqilmagan. Chaqilgan ham bor. Mana bu chaqilgan necha so'm bo'ladi? Bularga 130 so'm kilosi. 130 mi? Bu 150 so'm. Bu 150. Bu 160. Bu ikkisi boshqa o'xshaydi. Boshqa boshqa narsa. Bunday bu yerda. Mana qarang. O'zi 150 dan kechiyor. 145 beriladi. 145. Undan ham arzon bo'ladi. Ko'proq olasan. Endi sizni bizni kanaldan kelsalar arzonroq etib berasiz, kelishdi. 5 ming so'm, 10 ming so'm. Yana bu baholardan pastga tushadi. Yana bahodan tushib berasiz. Kelaverasizlar yana chaqchuq bo'lsa ishi. Naves deymizlar berib, naves desak biladilar. Ko'p odam kelib qoladi bu yerda. Qadovoy joy bu. Sog' bo'ling aka, savdongizga sog'lik. Yaxshi, davay.